14 fevral sanasida tug'ilgan, ko'zlarida quvonch, so'zlarida ishonch bo'lgan mehribonim, eng sof tilaklarimni sizga yo'lladim. Qabul qiling. Tilayman suvdek musaffo hayot, hech qachon rejalar bo'lmasin barbod. Tilayman osmondek poyonsiz baxtni, aylang siz qabul ushbu tabrikni. Doimo baxt iqbol sizga bo'lsin yor, yurgan yo'llaringiz nurlarga to'lsin. Eng go'zal tilagim barchasi sizga: tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Qadrli insonim, doimo o'zingizni ehtiyot qiling.